Hamyurtlarimizga ajoyib yangilik. Rossiya bo'yicha eng arzon va sifatli Abu Saxiy telefonlar do'koni endi sizning mobil telefoningizda. Endi barcha xizmatlar birgina ilovaning ichida bo'ladi. Uni yuklab olibsiz, barcha chegirmalardan boxabar bo'lib borasiz. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang va ilovani yuklab oling. Ilovani topish uchun Google Play'dan shunchaki Abu Saxiy deb qidirsangiz kifoya. Yoki videoyimiz ostidagi silka orqali yuklab olishingiz ham mumkin. Abu Saxiy internet do'koni doimo xizmatingizda. Salom qiziquvchilar. Oxirgi vaqtlarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli xil falokatlar haqidagi ma'lumotlar keng va juda tez tarqalmoqda. Yer yuzining turli xil chekkalarida shunday voqealar sodir bo'lmoqdaki, eshitganingdan sayyoramizning kelajagi haqida xavotirga tushasan kishi. Bugun men sizlarga millionlab odamlarning hayotiga jiddiy ta'sir o'tkazgan tabiiy ofatlar haqida aytib bermoqchiman. Fevral. Samoa orollari va Amerika Samoa orollarida kuchli suv toshqini va Gita bo'roni butun Tonga qirolligiga o'z ta'sirini ko'rsatdi. Tinch okeanining janubi-g'arbiy qismida joylashgan ushbu mamlakatning umumiy yer maydoni 750 km kvadratdan oshmaydi. Aksariyat orollarida esa odamlar yashamaydi. 70% xalq poytaxt bo'lmish Nuklaofiyada istiqomat qilishadi. Va aynan shu yerda falokatning asosiy qismi yuz berdi. Ko'plab uylar buzilib ketgan va haligacha qayta tiklanmagan. Mamlakatning orollarida joylashgan tumanlari suv ostida qolib ketdi va xalqda ichimlik suvi tanqisligi yuqori darajaga chiqdi. Tangatapu orolida esa o'nlab odamlar shifokorlarga murojaat qilishdi. Hosil esa butunlay yo'q bo'lib ketgan. 14-fevral kuni bo'ron 5-chi darajagacha kuchaydi va Fidji dengizi tomon harakatni boshladi. Sinoptiklarning ma'lum qilishlaricha, bo'ron soatiga 205 km soat tezlikda harakat qilgan va keyinchalik 285 km soat tezlikgacha erishgan. Keyingi kun esa yana bir bo'ron yopirilib keldi. Albatta quruq qo'l bilan emas, u o'zi bilan kuchli yomg'irni olib keldi. Bu esa suv toshqini oqibatida ko'plab joylarning yuvilib ketishiga sabab bo'ldi. 15 provinsiya, 350 dan ortiq odam jabr ko'rdi va 40 ming odam evakuatsiya qilindi. Bu safar Argentinada kuchli va katta hajmdagi do'l yog'di. 8-fevral 2018 yil soat 4:30larda Cordoba shahri yashovchilari boshlanishiga unchalik katta bo'lmagan do'l guvohiga aylanishdi. Biroz vaqtdan so'ng do'l kattalashdi va tennis to'pidek keladigan do'l yog'di. Keyin esa ular yana kattalashaverdi va diametri 18 santimetrga yetdi. Guvohlarning aytishlaricha, ular xuddi og'ir toshlardek yog'gan. Bu hududda hali bunaqasi bo'lgan emas. Mahalliy xalq do'lning 18 santimetrdan ham katta bo'lganligini ta'kidlashmoqda. Siz shunaqasini tasavvur qila olarmidingiz? Bunday muz parchalari katta falokatlarga olib kelishi hech gap emas. Hozirgi kunda bunday hodisalar yerning har qanday burchagida sodir bo'lishi kutilmoqda. Hattoki hali hech qachon bunaqasi sodir bo'lmagan joylarda ham. Masalan, Saudiya Arabistonining Madina shahrida 24-fevral kuni bedana tuxumidek keladigan muz parchalari yomg'ir aralash yog'di. Va albatta transport vositalariga anchagina shikast yetkazdi va bir qancha odamlar jabrlandi. Sizni bilmadimu, menga ertadan keyin filmidagi kuchli do'l tez orada falokat darajasidagi ob-havoning sovib ketishini eslatmoqda. Kommentariyalarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Sizning shahringizda shunday voqea yuz berganmi? 2018 yil fevral oyining boshlari Indoneziya xalqi uchun uzoq vaqtga saqlanib qoladigan bo'ldi. Poytaxt Jakarta va boshqa qo'shni tumanlarni hukumat falokat darajasidagi xavfdan ogohlantirdi. Sabab mamlakat tarixidagi eng katta va kuchli suv toshqini edi. Umuman yog'gan yomg'irlar shahar o'rtasidan oqib o'tgan Chulivong daryosini toshtirib yubordi. Jakarta ko'chalari va uning atrofi daryolarga aylandi. Dom-daraksiz yo'qolganlar va jabr ko'rganlar juda ham ko'p. Mahalliy xalqni suv ostidan evakuatsiya qilishga buyruq berildi. E'lon qilishlaricha, umumiy hisobda 5 ming odam jabr ko'rgan. 6-fevralda Argentinada yoqqan uzluksiz yomg'ir kuchli suv toshqini va magistrallarning toshib ketishiga olib keldi. Yuzdan oshiq uylar shunchaki yuvilib ketdi. Salta provinsiyasida suv sathi 24 soatda 1,5 metrgacha ko'tarildi. Oqimlarda qolgan odamlarni qisman qutqarishga erishishdi. Umumiy hisobda 60 mingdan oshiq odam jabr ko'rgan. Katta binolar elektr energiyasiz qoldi. Mamlakatning 9 departamentidan umumiy 50 ming kishi uysiz qoldi. Ko'proq davlatning janubiy qismi, ya'ni Paragvayga yaqin qismi zarar ko'rdi.
Washingtonda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yer ko'chkisi 94 ming kishilik shahar aholisini evakuatsiya qilishga majbur qildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ko'chki juda tez orada sodir bo'lishi mumkinligini aytgan. Ko'chki agar sodir bo'lsa, 24 ta futbol maydoniga teng hududni o'z ostida qoldiradi. Uning kattaligi esa kamida 3 million kub metr kvadratga teng. Ammo bu ham hali hammasi emas edi. Sababi ko'chki butun shaharni suv ostida qoldirish kuchiga ega suv toshqinini keltirib chiqarishi. Qolaversa, butun boshli vulqonni uyg'otib yuborishi mumkin edi. Ularning barchasiga qarab, hayotda chiroyli kiyim, so'nggi rusumdagi mashina, telefon va qashamatli uydan-da muhimroq narsalar bor ekanligini tushunib yetasan kishi. Hozir o'zimizning hayotimiz ustida ishlash va haqiqatan da yaxshi ishni boshlash vaqti. Siz bu haqida nima deb o'ylaysiz? Sabrsizlik bilan kommentariyalarda fikringizni kutib qolamiz. Ko'rishguncha, xayr qiziquvchilar.